yaxshi. Oxirgi savolim, Rossiyada shu kvartirasi nima qilamiz? Istinjo masalasi, mustahab amal masalasi bo'yicha tahorat qilinadigan joyga, masalan, vannaxona bor, hojatxona bor, alohida-alohida. Istinjoni qaysi joyda qilgan ma'qul? Vannaxonada tahorat olaman, ustoz. Uch yerda istinjo qilinsa joizmi? U qaytarilgan bir narsa yo'q, suv bilan tushib ketadigan narsa. Qattiq qulay bo'lsa, qilaverasiz. Tushunarligimi? Istinjoni ham, tahoratni ham bir joyda olsam bo'laveradi, ustoz. Ha, bo'laveradi. Endi sharoitga qaraladi, alohida bo'lsa afzal, alohida bo'lsa afzal, lekin qiyinchilik bo'lsa bo'laveradi.